Vrachingizga qaytib borgisi kelmayaptimi? Yo'q. Oyijonisi, shu yerda o'zim shunaqa maqtab qo'yay, o'zimga o'zim anaqa energiya bo'ladi. Oyijonlar, man матка ni ichidagi narsalarni ko'ryapsizlarmi? Dumaloq dumaloq. Onasi 5 yildan beri беременна bo'lolmayaptilar. Mana, qon tomirlar ham ichkariga kirayotgan. Oyisi, sizda uchta, to'rtta poliplar bor матка ni ichida. Bu tabiiy spiral degani. Yetishmaganmi? Bu tabiiy spiral degani, siz busiz беременна bo'lolmaysiz. Buni oldirib tashlash kerak, gisteroskopiya qilish kerak. Bu tabiiy spiral umuman sizni беременна qildirmaydi. Именно bola ushlaydigan joyida o'tiribdi, uchta, to'rtta. Mana sizga isboti, videolarni tashlab beraman, vrachingizga ko'rsatasiz, man garant da. Yetishmagan. Прям yaxshisiz, Zulayho opa, deb mani quchoqlab qo'yarsiz. Esimga.